keling endi sizlar bilan navbatdagi darsimiz shtativlarni o'rganishdan boshlaymiz eng birinchi arzon turdagi shtativimiz bu bizni qo'limizda olib yuradigan mobil shtativ hisoblanadi va bu juda ham ixcham hamda qulay bo'lib turib arzon bo'lishiga qaramasdan juda ham kerakli hisoblanadi Men o'zim juda ham nechidir yillardan beri foydalanaman deyarli ishim boshlaganimdan beri foydalanaman chunki buni osib qo'yish yoki bo'lmasa ildirib qo'yish imkoniyatlari bor va ustiga telefonimizni ushlaydigan mana bunga o'xshash derжатель qo'yiladi va bu bizni kichkina syomkalarimizda juda ham yaxshi yordam beradi ya'ni predдmetniy syomkada yoki bo'lmasam umuman o'zingizni syomka qiladigan joylaringizda sal qisqaroq videolaringiz va ko'chalarda olinadigan syomkalarda ham yaxshi yordam beradigan kerakli bo'lgan shtativ hisoblanadi undan keyingisi уже professionalniy shtativlarimiz bu asosan kameralar uchun mo'ljallangan lekin bunda ham siz o'zingizga moslab telefonni ushlash uchun держатель qo'yib olishingiz mumkin va bemalol telefoningizda ham foydalanishingiz mumkin va bu hammasi temirdan tayyorlangan bo'lib bu sizga juda yam ko'plab yillar davomida foydali yordam beradi mana bu esa tez ishdan chiqishi mumkin chunki bu arzonligiga qaraganda o'zi aslida unchalik ham прочный emas lekin ancha payt bir yil ikki yil kamida ishlatasiz buni ham undan tashqari buni ham juda yam baland bo'lish odam bo'yi darajasida baland bo'lish va undan ham sal balandroq bo'la oladi va bunda mana bunaqa plaвный ishlab beradigan ruchkalari bor xohlagan gradusingizga to'g'irlab moslab bo'ylarini past baland qilib olishingiz mumkin va bu uch oyoqda turganligi uchun juda judayam yaxshi qattiq mustahkam joyda turadi undan keyingi shtativimiz esa bu asosan lampalar uchun mo'ljallangan shtativ ya'ni e'tibor bersangiz buni tepa qismi sal boshqacharoq bo'ladi asosan lampalarga to'g'ri keladi lekin bundan ham дерjaтель

hamma shtativlarimizni eng qulay tomoni bu bilmayman mana bu nomi nima deyilishini bilmaymanku lekin buraladigan joyi hammasi bir xil ya'ni hammasiga tushaveradi ya'ni bu ham tushadi bunga mana bu stabilizator ham tushadi lampa ham tushadi kerak bo'lsa mana bunaqa дерjateлlr ham hammasi bir xil tushib boraveradi va undan keyingisi bu ham xuddi shunaqa держатель buni ham har xil bundanda ko'ra kuchliroqlari bor bu asosan aylana lampalar yoki bo'lmasam to'rtburchak led lampa uchun to'g'ri keladi softbox hamda aktoboklar uchun esa bizda undanda kuchliroq shtativlar olishimiz kerak bo'ladi softbok aktobok nimaligini keyingi darsda hali bilib olasiz va bizda undan keyingisi lokatsiyalar uchun yoki o'zi umuman плавный videolar olishimiz uchun kerakli bo'ladigan bizni stabilizatorimiz stabilizatorni hozirgi kunda har xil turlari mavjud va siz o'zingizni telefoningizga moslagan holda olishingiz kerak bo'ladi bunda telefon o'rnatib qo'yiladi xohlasangiz buni ham shativga qotirib qo'yishingiz mumkin bu yurgan paytingizda ham sizni syomka qilib bera oladi va siz yurgan paytingizda qanchalik qo'lingiz qaltirashiga qaramasdan bu videolaringizni plлavni olib berishga xizmat qiladi ya'ni hozir boshlovchi mobilograflarimiz uchun eng kerakli bo'ladigan shtativ mana bu ya'ni doimiy sizda bo'lishi kerak bo'lgan shtativ undan tashqari mana bu shtativn h maslahat beraman agarda sizda экспертный videolar yoki bo'lmasa umuman syomkani judayam jiddiyroq kirishmoqchi bo'lsangiz va undan tashqari sizga ko'p kerak bo'ladigan va xizmat qiladigan stabilizator ham sizga kerak lekin boshlanishda işte, xuddi hozir ko'rsatganimdek olasiz lampalar uchun esa baribir -bar lampa olgan paytingizda yoniga qo'shib olishingizga to'g'ri keladi va biz siz bilan endi a, lampalar bilan tanishishda davom etamiz